Boburxo'ja o'rtoqjon, kel, sen bilan birgalikda Ramazon aytamiz. Rozimisan? Aytasanmi? Ramazon aytib keldik eshigizga. Xudoyim o'g'il bersin beshigizga. Oq tanga, ko'k tanga chiqara qoling jon yanga. Uyingiz orqasida bir kosa asal, o'g'lingiz, qizingiz bo'lmasin kasal. Shu uyga baraka. Shu uyga baraka. O'rtoqjonlar, yana qaysi biringiz bilan Ramazonan aytamiz? Kommentariyaga ismingizni qoldiring. Boburxo'ja o'rtoqjon, kel, sen bilan birgalikda Ramazon aytamiz. Rozimisan? Aytasanmi? Ramazon aytib keldik eshigizga. Xudoyim o'g'il bersin beshigizga. Oq tanga, ko'k tanga chiqara qoling jon yanga. Uyingiz orqasida bir kosa asal, o'g'lingiz, qizingiz bo'lmasin kasal. Shu uyga baraka. Shu uyga baraka. O'rtoqjonlar, yana qaysi biringiz bilan Ramazonan aytamiz? Kommentariyaga ismingizni qoldiring.